Go'zal qizim, saodatli bo'lishni xohlasang, orqangdan gapirganlarga aslo parvo qilma. Birovning rizqiga ko'z olaytirma. Boshqalarning nasibasiga aslo qarama. G'iybatchining so'ziga parvo qilma. Yuragingni g'ash qiladigan mishmishlarga aslo e'tibor qilma. Seni e'tirof etganning tanqidiga ahamiyat berma. Osmonga qara, daraxtlarga qara, qo'lingdagi ne'matlarga qara, tovog'ingdagi rizqqa qara. Oyna qarshisiga o't, bu dunyoda bittagina bo'lgan o'zingga qara. Kim nima desa desin, sen faqat o'z amalingga qara. So'ngra o'tir, o'girilib qalbingga qara. Ana saodat, mana halovat, ana shukur, mana ulkan tashakkur.